Assalomu alaykum hammaga. Bir soatdan beri bizni chaynab g'ibat qilishayotgan ekan TikTokda. TikTokim udalet qilib tashlaganman. Zapslar u yoq bu yoq Telegramdan kelyapti. Mayli, xo'p, silasari ham boraylik. Biz yomon ekanmiz. Biz juda ham yomon ekanmiz. Hamma bizni yomon ko'rar ekan. Kel, o'zbek auditoriyasida sizlar yaxshisizlar-ku. Liboying bilan like'dan battle o'ynayman. Yangi akkaunt ochaman, shuni chiqaman. Bitayam gul, bitayam danat bo'lmaydi. O'sha o'zbek auditoriyasida bizni yomon ko'rsatayotganlar. Shuni chiqaman, qani xalq kimni ko'tarar ekan. Like bilan o'ynayman. Qaysingda aqling yetadi? Yutqizib qo'ygan libo shartga roziman. Xohlasang libo summadan qo'yaman, xohlasang jalab TikTokda tak tugun bilan yo'q bo'lib ketaman. Shuni xohlayotgan bo'lsang, aqling yetayotganing kelaver. Liboying bilan o'ynayman like'dan. Kutingni tishigini 5 kilo...